Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Bugungi video obzorimizda biz polavtomat svarka apparatlarimizni tanishtirib, narxlari bilan aytib o'tkazamiz. Ko'pchilik kommentariyalarda yozgan ekan, polavtomat svarka apparatlaridan ko'rsating deb. Hozir to'liq svarka apparat polavtomatlarni ko'rsatamiz va unga tegishli zapchaslarni ham ko'rsatamiz. Video boshida manzilni eslatamiz. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan svarka apparatlar magazini bo'ladi. Bemalol ekran ostidagi nomerlarga aloqaga chiqib, bog'lanib kelishlaringiz mumkin. Dastavkalarimiz ham kelishilgan holatda 12 ta viloyat bo'yicha qilib beramiz. Xo'p, videoni bo'lsa boshlayveramiz. Polavtomat svarka apparatlarimiz eng kichkinasi MiG 250 bezgazdan boshlanib Impulse 400 likkacha bor. 20 kilolik sim qo'yib turib ishlasa rang bo'laveradi. Professionalli NBS 400 bu ham polavtomat, bu eng kattasi. Hozir narxlari bilan sekin tushuntirib o'tib ketaveramiz. MiG 250 markamiz 1 kilolik sim qo'yib ishlatasizlar. Bezgaz, bunga gaz ulashlangan shart emas. Inventorli apparatimiz past tokka ishlaveradi. 160 dan baland toklaring bo'lsa, bemalol ishlaydi. Svarkasi ham bor, ham polavtomat, kempingi ham bor. Ikkitasi bittada joylashgan. Svarkasi 3 likkacha elektrda qo'yiladi. Kemping simi 08 birlik simlarni qo'yib turib yoqsalaring ham bo'laveradi. Bu multi display monitor onlaynli, mana knopka orqali ishlaydi. Knopkadan legirovka qilib o'tkazasizlar. Bu quloqchalari amper legirovkasi uchun. Orqa sovutish tizimi o'zini o'zi sovutadigan apparatimiz, garantiyasi 6 oyga beriladi, narxi 130 dollar, bu originali bo'ladi. Xuddi shunga tushgan simlarimiz mana bor. Bezgaz simlarimiz, 1 kilolik simlar tushadi, 70 ming so'mdan simlarimiz. Undan keyingisi Impulse brendlarda MiG 280ligimiz bor, MiG 300, MiG 350 Pro larimiz bor. Uragandan, Uragan 1000 markali, Uragan 600lik va boshqa brenddagi polavtomatlarimiz ham bor, ularni hozir ko'rsatamiz. Impulse Germaniya brendi, Impulse firmasi bo'ladi. Bu ham ham svarkaga ham polavtomatga moslashtirilgan. Bular gazli, bezgaz qilib ishlatsalar ham bo'laveradi, hozir tushuntiramiz ularga. Gazli 5 kilolik sim bemalol olaveradi. 08lik va 1lik hajmda svarkasi ham 3likkacha bo'lgan elektrodni bemalol eritadi. Multi display monitor apparatimiz. Endi mana bu simni qo'ysalaring, bu simga gaz ulab turib ishlatishlaring kerak. Bu ham 5 kilolik gazli sim bo'ladi. Endi bezgaz simlari ham bor, qimmatroq bo'ladi. Buni qo'ysalaring, gaz ulash shart emas. Bezgaz holatda tokka suqib qo'yib ishlatsalaring bo'laveradi. Narxlariga kelgan bo'lsak, narxlari bu 120 ming so'm, 280 ming so'm 5 kilolik simlarimizning narxi. Bu simlarimiz mashhur ko'rsatgan hamma polavtomatlarimizga tushaveradi. Endi bundan kattarog'i, bu narxini aytadigan bo'lsak 220 dollar 6 oy garantiya beriladi. Bundan kattaroq polavtomatimiz Impulse brendi bu ham 300 markali bo'ladi. 300 amperli ham svarka apparat, ham kemping apparat. Buni svarka apparati to'rlikkacha bo'lgan elektrodlarni bemalol eritaveradi. Oldi korpuslari ham polni temir, ancha ham baquvvat. Bu mana svarkaga o'tkazish tizimlari ham ancha boshqacha ko'rishlaring mumkin. Bunga 5 kilodan kattaroq simlarni ham qo'ysalaring bo'laveradi. 7 kilolik simlarni ham qo'yib ishlatsalaring bo'laveradi apparatimizga. Garantiyalari 6 oyga beriladi. Xo'p, endi Uragan brendiga tegishli 1000 markali stan ham bor. Ko'rishlaring mumkin. Garantiyalari mana bunday 6 oyga zavod tozidan beriladi. Sovutish tizimlari bilan jihozlangan, o'zini o'zi sovutadi. Bu ham gazli. Bezgaz sim qo'yib ishlatsalaring gaz kerak ham bo'lmaydi. Endi hamma xohishiga bog'liq u narsa, qanaqa sim olishiga bog'liq. Buni narxi 200 dollar, uraganlarimiz narxicha arzonroq va 180 dollarga uragan 600 modelimiz ham bor. Bu ham onlayn monitor, multi display knopka orqali boshqariladi bu ham. Komplektda dirijaklari, massa kabellari, zavodskiy maskalari, chotkalari beriladi va garantiyalari beriladi. Zapchaslariga kelgan bo'lsak, polni razmerdagi simlaridan va dirijaklaridan alohida sotuvda, dirijaklaridan, keramikalaridan bor. Nasatchidagi shu butilkalaridan bor, barcha razmerdagisidan, qanaqa polavtomat svarka apparati bo'layotgan bo'lsa, barcha turdagidan bor. Uchidagi nasatkalardan bor, 08likka ham, 1likka ham, 12likka ham, hamma razmerdagisidan bor. Bemalol kelib xarid qila olasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan svarka apparatlar magazini bo'ladi.
telefon raqamlarimiz ekranni osti qismida Telegram kanallarimiz ham bor. Silkasini kanalimizga joylab qo'yganmiz. Bemalol o'tib yangiliklarimizni kuzatib borishlaringiz mumkin. E'tiboringizga kattakon rahmat. Videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar.